assalomu alaykum efirda taraqqiyot forumlasi ko'rsatuvining ikkinchi qismi start olgan navbatdagi soatda biz haydovchilar uchun yangi joriy etilayotgan qoidalar to'g'risida fikr almashishni davom ettiramiz u ham bo'ladigan bo'lsa eng asosiysi yo'llarda o'lim holatlarini keskin kamaytirish avariyaga olib keluvchi omillarni cheklash va eng asosiysi ham yo'lovchi ham haydovchi umuman ikkita harakat ishtirokchisiga o'zaro samimiy va bir birini hurmat qilish mezonlariga rioya qilish kabi fikrlarni o'rtaga tashlayapmiz erali aka biz vazirlar mahkamasi tomonidan bir yuz yetmish ikkinchi va bir yuz yetmish uchinchi sonli qarorlar e'lon qilinganligi to'g'risida kursnin birinchi qismida aytdik mana shu qarorlarda eng asosiy bo'lgan o'zgarishlar nimalarda aks ettirildi hozirgi kundagi amaldagi uch yuz yetmishinchi sonli qaror bilan tasdiqlangan amaldagi yo'l harakati qoidalarimizning davlat tilidagi bilan rus tilidagi matnida judayam ko'p nomuvofiqliklar mavjud edi to'g'ri birinchi navbatda e'tiborni mana shu nomuvofiqliklarni bartaraf etishga qaratildi bu yerda misol uchun bir yuz qirqqa yaqin bandlar qaytadan tahrir qilindi boradagi ishlar davom ettirlyapti mana shu yo'l harakati qoidalari birinchi maydan kuchga kiriladi kuchga kirilgandan keyin bularda amaliyotda yana bir ijobiy natijalarni ko'ramiz degan umiddaman muhtaram ekspertlar ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi may sanasi ana shu kundan boshlab turib harakatda ishtirok etayotgan haydovchi nimalarga rioya qilishi darkor o'zbekistonda aynan ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi may sanasidan boshlab ya'ni kim qat'iy o'zgarishga yuz tutayotgan voqelikka nazar tashlaymiz va ogohlantiramiz so'ng mohiyat va sabablarini tushuntiramiz bunda alohida haydovchilarimiz tomonidan e'tibor beriladigan narsalar maktab oldilarida o'ttiz kilometr soatlikdan oshirmaslik maktab maktabgacha ta'lim muassasalari atrofida ya'ni uch yuz metr qolganda уje haydovchilarimiz tomonidan tezlik pasaytirib o'ttiz kilometr soat tezlikda harakatlanishi belgilab qo'yildi bundan tashqari uylarni oralaridagi ko'chalarda e, harakat tezligi yigirma kilometrdan oshmasliklari ham belgilandi endi eng og'iqli masala aynan shu hududda soatiga o'ttiz kilometr soatda harakatlanayotgan avtomobilni topa olamizmi shu kungacha bor edi shu belgi lekin hamma ham bunga rioya qilavermas edi endi qanday qilib mana shu qarorga muvofiq ularni bo'ysunishga biz yo'l topa olamiz yani endi hozirgi kunda boya aytib o'tdik yana raqamlashtirish tizimi hozirgi e, kunda ko'rayotgan bo'lsangiz e, tezlikni o'lchash moslamalari kundan kunga har xil turlar chiqyapti rivojlanyapti hmm. takomillashib boryapti zamonga hamnafas bizani davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati ham ushbu tezlikni o'lchovchi moslamalardan foydalanmoqda davlat yo'l harakati xavfsizliki xizmati tomonidan aynan shu turdagi ya'ni tezlikni o'lchov moslamalari uh -huh. sotib olinmoqda xarid qilinmoqda mana ko'rgan bo'lsangiz oldinlari xodimlarimiz tomonidan yo'llarda tezlikni o'lchovchi moslama qo'yadigan bo'lsa endi mobil tizimlarda ya'ni transport vositalariga o'rnatilgan tezlikni o'lchovchi moslamalardan foydalanmoqda boyagi aytib o'tganimizdeki maktabni oldilariga qo'yilgan yo'l belgilarini ham targ'ibot sifatida yoki qoidabuzarliklarni aniqlash maqsadida maktablar atrofiga ham patrul xizmatlarini jalb qilamiz bu boradagi ishlarni kuchaytirib tizimli o'zgartirishlarga olib kelamiz baribir baribirmurod aka bu viloyat tuman va shaharlarga ham taalluqli bo'ladimi ya'ni kim mana poytaxtni ko'ryapmiz yirik shaharlarni ko'ryapmiz qarshi termiz samarqand urganch misol uchun aytyapmanda bu yerlarda bo'lishi tabiiy endi tumanlarda ham maktablar maktabgacha ta'lim muassasalari bor uylarga qo'yilgan belgilar ham aynan qarorning kuchi hamma yorga bir ta'sir qiladi va nazorat ham shunday bo'ladimi xuddi aynan shunday bo'ladi bir xil tartib belgilanadi ya'ni aziz akam aytib o'tdilar boya o'n ming bir yuz o'ttiz bitta maktabga inspektorlarimiz yo'l patrul xizmati inspektorlari biriktirilgan bitta maktabga bo'lmasa ham uchta maktabga bitta inspektordan xodimlarni yetishiga qarab soniga qarab biriktirilgan xodimlarimiz birinchi maydan kuchga kirgunga qadar hozirgi kunda tarsishlarni o'tkazib qaysi maktablarni oldida yo'l belgilari yetmasligi yo'l chiziqlari yetmasligi to'g'risida ma'lumotlarni berishadi biz o'sha ma'lumotlarga asosan o'sha joylarga yo'l belgilarini yo'l chiziqlarini chizish masalalari ko'rib chiqiladi masalaga nega bu kabi jiddiy yondashilyapti jo'n ko'rinadi birinchi berilganda savol ya'ni kim ha maktab va bog'chani oldi bo'lgandan keyin aynan bolalar bilan bog'liq bo'lgan yo'l transport hodisasi sodir bo'lmasligi uchun to'a shumi faqat bitta narsa shu yerda to'xtalib o'tishimiz kerak bular tahlillar asosida amalga oshirilyapti mana o'sha yana ikki ming yigirma birinchi yilda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalariga qaytadigan bo'lsak o'sha yerda ikki yarim mingga yaqin fuqarolarimiz e, halok bo'ldi eng achinarlisi shulardan ikki yuz oltmish uch nafari maktab bolalari maktabgacha ta'lim muassasarda tarbiyalanayotgan bolalar vafot etdi qancha <laughs> kelajak umidlari ko'ryapsizmi ikki yuz oltish shuni inobatga olgan holda buni e, yana bir tahlil qilib ko'rganimizda aynan shu maktabdan chiqayotgan maktabga borayotgan bolalar bizani farzandlarimiz kelajagimiz kelajakni o'zimiz qirqyapmiz inobatga olgan holda buni zudlik bilan qaror qabul qilinib o'sha joyda tezliklarni cheklash masalasi turardi buni albatta bizlar oldinroq boshlab shu yo'l belgilar qo'yilgandi lekin u huquqiy kuchga ega emasdi mana qoida qabul qilindi birinchi maydan boshlab huquqiy kuchga ega ya'ni bu e, turdagi qoida buzarlik uchun javobgarlik muqarrar bo'ldi ana men shunga qaratmoqchi edim o'ttiz turar edi lekin u yerdagi tezlikni uh, o'lchab to'xtatib unga nisbatan uh, bayonnoma rasmiylashtirilganini ko'rgan emasman ana endi muhtaram haydovchilar mana shu belgini ko'rsangiz yes. o'ttiz tezlikda maktab va maktabgacha ta'lim muassasalarining oldida agarda sizga cheklovni ko'rsatuvchi belgi namoyish qilinsa demak albatta da... rioya qilishga majbursiz chunki u yerda qonuniy javobgarligi belgilanyapti oqibati Akıbat, bayonnoma rasmiylashtirilishi va menimcha e, tezlikni oshirishga qarab turib e, siz xuddi e, radarga qanday tushsa xuddi shunday baho beriladi o'nta yigirmata o'ttizta oshirsa qanday bo'lsa menimcha to'g'rimi xuddi shunday bu ko'ngilsiz oqibatga olib keladi eng kam bazaviy hisoblash miqdorini besh barobar jarima solinishiga asos bo'ladi ho'p buni tushundik savol mahallalarni ichlarida o'rnatiadigani menimcha endi u sariq bo'lmaydi to'g'rimi to'g'ri u o'zimiz ko'zimiz o'rgangan shu qizil halqaga olingan cheklovni belgilovchi yigirma raqam bilan ifoda etiladigan dumaloq belgi bo'lsa kerak endi <laughs> <Şimdi>, to'g'ri <laughs> <doğru, gülüyor> siz aytganingiz lekin har bir joyga mahallalar ichiga знакlar o'rnatish endi ancha joyni znaklarni soni ham ko'payadi o'n ming yigirma mingdan ortib ketadi shu sababli mana hozirgi kunda ham e, hududimizda aholi yashash punktlarida yetmish tezlik belgilangan lekin hamma joyda yetmish tezlik yo'l belgisi yo'q to'g'ri bu degani yo'l harakati qoidalari bilan belgilandimi bunga hammamiz amal qilishimiz shart ya'ni haydovchilar ham piyodalar ham yo'lovchilar ham shu sababli mahallani ichiga kirayotganda har bir haydovchi bilishi kerakki mahalla hududida harakatlanish tezligi yigirma kilometr soat belgi bo'lsa ham bo'lmasa ham mahalla ya'ni turar <laughs> joy massiviga kirayotgan paytda ko'cha ichlab harakat tezligi yigirma kilometr soat qilib belgilanganligini hammamiz tushunib olishimiz kerak bundan tashqari hozirgi kunda eng dolzarb masalalardan bittasi bo'layotgani muhokama bo'layotgani bu xavfsizlik kamaridan foydalanish oldin e, bizada amaldagi yo'l harakati qoidalarimizda faqat haydovchi tomonidan xavfsizlik kamarini taqmasa javobgarlik belgilangan bo'lsa endilikda transport vositasini old o'rindig'ida o'tirgan yo'lovchi ham xavfsizlik kamarini taqmasa unga ham javobgarlik belgilanmoqda sababi bular ham yo'l harakati qoidalarida taqishi majburiy qilib belgilangan mohiyati nima uchun aynan o'ng tarafda o'tirgan yo'lovchi <laughs> ya'ni kim haydovchi bilan yonma yon o'tirgan yo'lovchi ham birdek xavfsizlik tasmasi ya'ni kamarni taqishga majbur nima uchun mohiyat nimadan kelib chiqa yana o'sha şey yo'l transport hodisalariga qaytadigan bo'lsak e, boya aytib o'tdilar ikki yarim mingga yaqin fuqarolarimiz hayotdan ko'z yumgan bo'lsa yo'l transport hodisalarida ularning e, ayrimlari o'sha şey transport vositasini oldi o'rindig'ida o'tirishlari borib to'siqqa urilganda yoki transport vositasiga urilganda peshoynaga bosh qismi bilan urilishi natijasida e, olgan jarohatlari ya'ni bosh tomonidan yetkazilgan jarohatlari og'irligi oqibatida kasalxonalarda yoki voqea joyida vafot etgan o'shalarni oldini olish maqsadida bu fuqarolarimiz xavfsizligini ta'minlash ularni sog'lig'i bilan bog'liq bo'lganligi sababli majburiy tartibda old o'rindig'ida o'tirgan yo'lovchilar ham xavfsizlik kamaini taqishlari yo'l harakati qoidalari bilan majburiy qilib belgilab qo'yildi shu saytlarda ham savollar kelyapti savollarga belgilangan tartibda javob beramiz haqiqatdan ham yo'l harakati qoidalarida bitta qismi bor sog'lig'i xavfsizlik kamani taqmaydigan kasalliklar bo'ladigan bo'lsa ularga xavfsizlik kamali taqmaslikka ruxsat etilgan bularni e, ro'yxati shakllantirilgan yana bitta qonun ishlab chiqildi yo'l harakatini tashkil etish to'g'risidagi qonun bizlar hozir xavfsizlik to'g'risida gapiryapmiz yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonunimiz bor lekin birinchi yo'l harakatini tashkil etmasdan turib xavfsizligini ta'minlab bo'lmaydi birinchi tashkil etishimiz kerak albaa tahkil qiish kerak shu maqsadda hozir e, yo'l harakatini tashkil etish to'g'risidagi qonun ishlab chiqildi bu ellik bitta vazirlik va idoralar bilan kelishildi jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi hozirgi kunda adliya vazirligidan tegishli huquqiy xulosa olinib vazirlar mahkamasiga kiritildi yaqin kunlarda bu qonunimiz oliy e, majlis qonunchilik palatasiga kiritiladi bu qonunga nima uchun to'xtalib o'tdim bu yerda mana e, shu qonun bilan shu yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash to'g'risidagi qonunga ham qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilyapti shu yerda yigirma to'rtinchi yigirma beshinchi moddasida amaldagi qonunning shu uh -huh. haydovchilarga qo'yiladigan talablardan bittasi shu tibbiy e, tarafdan javob berish kerakligi ya'ni o'sha yerda ta'kidlab o'tilganki haydovchilikka to'sqin to'siqlik qilinadigan kasalliklar ro'yxati sog'liqni e, saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlandi deyilgan lekin bizlar shunday xulosaga keldikki birdan qonunga o'sha kasalliklar ro'yxatini kiritib ketish sog'liqni e, saqlash vazirligi tomonidan komissiya birga o'tirib mana shunaqan kasalliklar ro'yxati shakllandi bu haydovchilik huquqini olishga to'sqinlik qiladigan kasalliklar ro'yxati ya'ni mana shu kasalligi bo'lgan odamlar ular haydovchi bo'lishi mumkin emas ana erol aka mahallani ichida yigirma tezlikni qanday aniqlayyapmiz rioya qilyaptimi qilmayaptimi albatta har Al bitta narsani bizar hozir o'rganib qolganmiz nazorati bo'lishi kerak aslida bu haydovchining majburiyati yoki vijdon nazoratga tashlaymizmi yo'q vijdon nazoratiga tashlashga hali sal vaqtimiz bor bu yerda ham nazorat tizimi mavjud shugacha kunduzda ham bor mavjud mana birinchidan shu raqamlashtirish hamma joyda kameralar bor mahallalarda <laughs> ichiga kirsangiz ham <laughs> kamera bor ikkinchidan bitta narsa aytib o'tishim mumkinki e, profilaktika inspektorlari ichki ishlar organlari xodimi hisoblanadi ha aytb ularga qo'liga ham planshetlar berilgan yo'l harakati qoidalari agar ular shu e, aniqlasa ularga nisbatan chora ko'rish mumkin muhtaram hamshaharlar muhtaram hamyurtlar demak mahallangizda faoliyat yuritayotgan mahalla nozirini ham huquqiy vakolati aynan sizni qonun doirasida tartibga chaqirish yoki bayonnoma rasmiylashtirish uchun bor ya'ni kim yetarli ichki ishlar organlari ichki ishlar organlari xodimi bo'lganligi tufayli ham to'g'risida endi mahallani ichida juda tez haydaydiganlar tushunib yetishsinki mahallani ichida ham qo'shimcha nazorat paydo bo'ldi mana navoiy ko'chasida hozir tajriba tariqasida avtobuslar uchun alohida yo'lak qurilyapti bu degani o'sha qatnov qismini birinchi qatori to'liq jamoat transportiga ajratib beriladi bu yerda birorta bir yengil transport vositasi parkovka qilish imkoniyati bo'lmaydi bo'larmikin shu narsani bo'ladi buni boya aytganimizdek mana raqamlashtirish rivojlanyapti o'sha avtobus harakat bo'lagini nazorat qilish uchun video kuzatuv moslamalari qo'yiladi bundan tashqari o'sha avtobus bo'lagida harakatlanayotgan avtobuslarni o'ziga ham kamera jihozlari o'rnatiladi chunki ular baribir o'zini oraliq intervallari bor ketma ketlik yurganda transport vositasi tashlab ketsa uni qayd etib shu jarimaga tortish masalalari ko'zda tutilgan butan hamyurtlar e'tibor beryapsizlar ko'pgina yo'llarni tajriba tariqaida toshkent shahri to'g'risida gapirdilar bu mamlakatimiz bo'yicha keng quloch yoyib boryapti yo'llar qurilyapti bugungi kunda jamoat transportiga qulaylik yaratish kuleli ya maqsadida juda ko'pgina e, yangicha uslubdagi yo'nalishlar belgilanyapti ulardan bittasi mana toshkent shahrida oddiy bitta misol aytdilar u juda ko'pgina yo'nalishlarda bo'ladi yunusobod ah, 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 <tüksir> yo'nalishlarida bo'ladi ah, ah, to'g'rimi ah, misol qilib aytdingiz navoiy ko'chasi lekin navoiy ko'chasini boshidan oxirigacha o'ng tarafdagi birinchi yo'lak bo'sh turishi kerak do'konmi bankmi aptekami va hokazo rahmat bahodir aka endi o'z navbatida e, orqa o'rindiqlar masalasi qolib ketyapti ulardagi xavfsizlik kamlarini hozircha ixtiyoriy deyapmiz nega biz hozircha deyapmiz murat aka fuqarolarimizda bir ko'nikma hosil qilish maqsadida ya'ni tavsiyaviy qildik hozir orqa o'rindiqda o'tirgan haydovchilarimiz hamda yetti yoshgacha bolalarni maxsus o'rindiqlarda o'tirishi yetti yoshdan o'n ikki yoshgacha bo'lgan bolalarimizni xavfsizlik kamaini kuchaytirish moslamasi bilan ya'ni xavfsiz kamani taqishlari bu norma sifatida kiritildi hozir qaror bilan bir yuz yetmish ikkinchi sonli qaror bilan bu baribir keyinchalik buni majburiy tartibda baribir qo'llaymiz qoidalarga o'zgartirish kiritiladi keyinchalik keyinchalik sababi hozirgi kunda e, moddiy pul bilan bog'liqligini inobatga olgan holda fuqarolarimizga hozirgi kunda tushuntirish oh, ishlari oh. olib borildi hop qancha muddatda yn isha ushirami sababi hozir bolalar kreslosi ham ma'lum bir miqdordagi pul mablag'lari bilan bog'liq shu sababli keyinchalik fuqarolarimizga o'rganish hosil qilgandan keyin yo'l harakati qoidalariga o'zgartirish kiritamiz tushundim o'sha şey keyinchalik qachon bo'lishi mumkin muhokamaga <laughs> <laughs> qo'yiladi <laughs> albatta bu bir kunda bo'lmaydi bugungi kunda shu birinchi maydan kuchga kirgandan keyin o'sha hazil ke, kamarlarni taqish bo'yicha ko'rilayotgan choralar boshqalar yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar hammasi o'rganib chiqiladida ular hammasi umumlashtiriladi o'shandan keyin bizlar taklif bilan kiritiladi savol men buni bir oydan keyin deb aytolmayman o'zi xavfsizlikamari yuz foiz haydovchi va yo'lovchilar uchun kerak shuning uchun ham nomi xavfsizlik kamari yoki boshqacha nomlangan bo'lardi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlariga namoyish etiluvchi vosita deyilgan bo'lardi agar boshqacha bo'lganda uni nomi xavfsizlik kamari biz uchun kerakligimizni o'zimiz idrok etishimiz kerakku baribir yo anvar aka noto'g'rimi fikrim to'ppa to'g'ri Xavfsizlik kamari avvalambor o'sha avtomashinadagi haydovchi va yo'lovchilarni xavfsizligini saqlovchi bu bo'yicha bir necha bor takrorlab o'tdik. Bir xil bu narsa yoqmasligi mumkin lekin aynan mana shu yo'l transport hodisasiga uchragan transport vositasining ichida bo'lgan odamlar bilan bir suhbatlashsa o'sha odamlar o'ziga tegishli xulosa chiqarib oladi bu narsani mana og'ir jarohat olib yotgan balnitsadagilar bilan ham ba vaqti kelsa borib gaplashganmiz suhbatlashganmiz ana o'shalarni o'zi aytardi agar o'sha paytda haslik kamarim bo'lganda man shu darajada jarohat olmagan bo'lardim eb bejiz men sizga bu savol bermadim eshtchunki ko'p tergov qilgansizda shunani ichida bo'lgansiz aynan ko'pgina yo'l transport hodisalarini ishtirokchilari aynan sababini sizga aytishadiku to'ppa to'g'ri mana mana shu narsalarni ko'p eshitganmiz bundan tashqari vafot etgan holatlarda o'lim bilan bog'liq holatlarda og'ir oqibatli yo'l transport hodisasida mana shu olti oyna deymizmi labовой o'shani teshib chiqib ketgan holatlari ham bo'lgan yoki ko'kak qafasdan yorib o'tgan paytlar ham avtomobil har xil narsa bo'lgan agar o'sha paytda haslik kamari bo'lganda misol uchun нетолько biron bi paтокki borib boshini urishi balki o'sha labovoy teshib chiqmagan holatlarga ham uslab qolgan o'shalar balkim hayotda qolgan bo'lishi mumkin edi bitta oila o'sha bitta deb aytolmaymiz buni bir nechta oila balkim o'sha o ikki yarim ming o qolgan boaasli kamari bu avvalambor o'sha eng kerakli narsalardan bittasi hisoblanadi ho'p nega unda bilib turib jamiyatda ko'pgina ishtirokchilar endi xavfsizlik kamarni taqish kerak ekan o'ng tarafda o'tirgan odam ertaga orqasida ham taqish kerak ekan degan fikrni o'rtaga tashlashyapti deb o'ylayapsiz endi buni nega yoqmayapti haydovchilarga yoki shu avtomobildagi yo'lovchilarga bu qoida nimaga bu narsa balkim bular shu narsani qilgisi kelmas lekin boya bejiz aytganim yo'q mana a shu narsa boshiga tushgan odam bilan bir suhbatlashsak keyin biladi to'g'ri to'g'risi bularga hozir bu narsa yoqmaydi qanaqadir oltitagarchilik deb baholasak manimcha to'g'ri bo'lsa kerak man kamar taxmiyman to'da sida boya mana aytib o'tishdi gai xodimini ko'rsa keyin xavfsizlik kamarini taqadi faqat shu paytdagina post nima no uchun bu gai xodimiga kerak anyway. emas bu avvalambor insonni o'zi uchun kerak prezidentimizni qarorida ham ta'kidlab o'tilganda yo'l harakati xavfsizligini ishonchli ta'minlash yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish maqsadida deyapti umr tezlikdan muhimdir va xavfsizlik kamari hayot garovi shiori ostida kompleks targ'ibot tash'ilot ishlarini olib borish bo'yicha ham topshiriq berib o'tilyapti bu degani misol uchun xavfsizlik kamari hayot garovi degan narsa bu xavfsizlik kamarini taqsa inson o'sha anar aka yerda hamma aytib o'tayotganday inson o'lim bilan bog'liq holatini oldini oladi shu ko'pgina e'tiroz bildirib ijtimoiy tarmoqda fikr yozayotganlarning aksar qismi deylik xorijga chiqishgan xorij mamlakatlarda bo'lishgan ba'zilari o'sha yerda avtomobillarni ijaraga ham olishgan yoki haydovchilik ko'nikmasiga ega ana shu mamlakatlarda indamasdan xavfsiz kamarni taqishadi nimaga o'sha mamlakatning qonuni shuni talab qiladi deb nimaga jarimasi nihoyatda katta katta taqmasa katta end bizada misol uchun jarima deymiz boshqa deymiz lekin inson o'zi uchun o'zini hayoti uchun inson ostona xatlab ertalab ko'chaga chiqdimi harakat ishtirokchisiga aylanadi va kechki payt oilasini bag'riga sog' salomat qaytib kelishi uchun har bir harakat ishtirokchisi ya'ni o'sha transport vositasidagi haydovchi bo'ladimi yo'lovchi bo'ladimi kim bo'lishidan qat'iy nazar o'sha xavfsizlik kamarini taqishi yo'l harakati qoidalariga so'zsiz amal qilishi shart shundagina ertalab chiqdimi sog' salomat kechki payt oilasini bag'riga sog' salomat qaytadi albatta hozirgi kunda yo'l harakati qoidalariga tavsiyaviy qoida sifatida kiritilgan avtokreslolar ya'ni avto o'rindiqlar <laughs> bo'yicha to'xtalib o'tmoqchiman bu bo'yicha xalqaro tajriba o'rganilganda ya'ni yevropa davlatlarida bu avtoo'rindiqlardan avtokreslolardan foydalanish majburiy hisoblanadi ya'ni transport vositasida bolalarni tashish qoidalarini buzganligi uchun o'ttiz yevro miqdorida jarima qo'llaniladi agar bu mazkur talablarni buzsa ya'ni yana oltmish yevro miqdorida jarima miqdori qo'llanishini belgilab qo'yilgan hamda huquqbuzarliklar bu bir ballni tashkil etib masalan germaniyada huquqbuzarlik sakkiz ball to'plasa haydovchilik guvohnomasidan vaqtincha foydalanish huquqidan mahrum etilari ekan amerika qo'shma shtatlarini agar o'rganadigan bo'lsak amerika qo'shma shtatlarida hattoki yangi tug'ilgan chaqaloqlar chaqaloqlarni tashish uchun ya'ni transport vositalarida chaqaloqlarni tashishga mo'ljallangan maxsus qurilma qurilma olib kelingandan so'ng tug'ruqxonalardan chaqaloqlarga ruxsat berilar ekan unda bir savolimga javob bering bizni voyaga yetayotgan bo'ri boyvachalarni o'tkazib qo'yib tizamizga avtomobillarni haydatishimiz nima bo'ladi unda yetti yoshli bolamiz bor besh yoshlibol dodosh dodosh oynanay dodosh deb o'tqazib qo'yib oldinda katta trassalarda qimmat mashinalarga o'tkazib qo'yib haydatamizku haydovchilarimizdan yo'l harakati qoidalarini avvalo qanaqadir jarima to'lash yoki yo'l patrul xizmat xizmati xodimlariga qanaqadir e'tiroz qilish uchun emas ularni farzandlari avvalo o'zlarini hayotini keyinchalik farzandlarini hayotini umrini uzoq qilish hayotini sog'ligini saqlash uchun qoidalarga amal qilish hamda buni muhokama qilmasdan qonunga itoatkor bo'lishlarini so'rab qolgan bo'lardim mana siz aytayotgan yuqoridagi davlatlar nima uchun taraqqiyotga erishgan chunki qonunga so'zsiz itoat qilingan qo'shimcha qilmoqchiman yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasidagi respublika komissiyasini qarori asosida toshkent shahar va nukus shaharlari hamda viloyat markazlarida harakat xavfsizligi Uh, yuqori bo'lgan hamda aholi gavjum bo'lgan hududlarda harakat tezligini soatiga oltmish kilometr etib belgilanishi ham ko'zda tutilgan ana bu yangilik bo'ldi ya'niki bugungacha biz toshkentda agarda <im> mana hozir poytaxtimizgi nukus shahrida yoki viloyat markazlarida uh, bemalol yetmish uh, kilometr soat tezlikda harakatlangan bo'lsak demak ma'lum bir joylarda bu cheklov oltmishga tushirilyapti respublika komissiyasining qarori asosida ana endi respublika komissiyasining qarori qayerda qabul qilinishi va uni kim qabul qilishi to'g'risida masalaga oydinlik kiritsak yana ham to'g'ri bo'ladi mana prezidentimizning mana shu bir yuz to'qsoninchi sonli qarori bilan yo'l harakati xavfsizini ta'minlash bo'yicha respublika komissiyasi tuzildi komissiya raisi bosh vazir hisoblanadi uh -huh. xuddi shuningdek hududiy komissiyalar tuzilgan hududiy komissiyalarning raisi viloyat hokimlari qoraqalpog'iston respublikasi vazirlar kengashi raisi toshkent shahar hokimi hisoblanadi mana shu komissiyalar tomonidan o'rganiladi o'rganilgandan keyin bosh vazir tomonidan qaror qabul qilinadi o'sha qaror asosida boyagi ta'kidlab o'tgan tezlikni cheklash to'g'rimi aholi punktlarida shaharlar markazlarida aholi gavjum joylarda oltmishgacha cheklash vakolatiga ega hmm. bu vakolatiga ega deyilyapti hali bu narsa hmm. komissiyani yig'ilishlarida bayonnomalarda aks ettirilib keyin bir qaror qabul qilingandan so'ng albatta menimcha ommaga e'lon qilinadi nima uchun aynan shu hududda oltmish cheklovi evet. o'rnatilganligi ta'kidlab o'tish kerak mana shu şu komissiyaga shunaqaa vazifalar qo'yilgan avariya o'choqlarini aniqlash evet. harakat xavfsizligini ta'minlash mana shu komissiya o'rganadi bitta narsani ta'kidlab o'tish kerak komissiyaning ishchi organi yo'l harakati xavfsizligi xizmati hisoblanadi ishchi organ demak hamma narsani o'rganadi taklifni komissiyaga kiritadi komissiya qaror qabul qiladi, undan keyin aniq mana toshkent shahrining falon ko'chasida yoki samarqand shahrining yoki nukus shahrining falon ko'chasida bugundan boshlab yo'l belgisi o'rnatiladi harakat tezligi oltmishdan oshmasligi kerak misol uchun qarangda bu narsani mana bu kabi izchillik bilan tushuntirib bermasangiz ko'pgina ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari endi shaharlarda oltmish tezlik o'rnatilar ekan yetmish endi bo'lmas ekan degan fikr yo' bu narsa hamma joyda degani emas qarorda ham aniq qilib belgilab yozib qo'yilgan qarorimiz barcha ommaviy axborot vositalarida yoritilgan bemalol buni olib o'qishlari mumkin ochiq qaror bu yerda hech qanaqa yopiq joy yo'q maxfiylik joyi yo'q chunki bu qaror xalqimiz farovonligi uchun qabul qilingan qaror lekin ijtimoiy işte, tarmoqlarda aynan shularni barchasiniick e, işte, e, yo'l harakati xavfsizligi xizmati e, e'lon qilmayapti nimaga asosan o'zgarishlar bo'lyapti qayerda buni negizi degan fikrlar ham yangradi buni siz o'qigansiz savollar ham ko'p bo'ldi lekin mana hozir siz aytyapsiz mana qarorlar e, ya'nik davlatimiz rahbari tomonidan imzo chekilgan qaror va e, vazirlar mahkamasini ikkita qaroriga tayangan holda o'zgarishlarni aytyapmiz albatta asosin to'g'rimi albatta qarorlar yana bir marta takrorlab o'taman bu qabul qilingan qaror xalqimiz farovonligi uchun yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash uchun eng asosiysi yo'l transport hodisalarining oldini olish uchun xizmat qiladi savol murod aka yana bitta o'zgarish to'g'risida fikrlashaylik bu ham bo'ladigan bo'lsa yoshlarga ko'proq taalluqli desam to'g'ri bo'ladi endi o'rta yoshlar musiqani baland eshitmaydi shu o'n to'qqiz yigirma yoshdan boshlab rulga o'tirgan shu o'ttiz o'ttiz beshgacha bo'lgan yoshlarimiza aynan avtomagnitolalarni rusumini o'zgartirishadi sdeydi ovoz kuchaytirgichlar sabvufer deydi ya'ni ovozlarni bo'g'iq qilib ya'ni baslarni chiqarib beradigan moslamalarni qo'yib haydashni yaxshi ko'rishadi endi nima bo'ladi birinchi maydan birinchi maydan boya yo'l harakati qoidalarida ham kiritilgan boya ovozni kuchaytirib foydalanadigan E, uskunalardan foydalanish ham e, yo'l harakat qoidalarida taqiqlab qo'yilgan ya'ni transport vositasiga ya, qo'shimcha o'rnatilgan moslamalar asosida yordamida yoki transport vositasini o'zini magnitolalaridan foydalangan holda aholi yashash punktlarida misol uchun aholi gajum joylarda foydalanish ya'ni ovozini baland me'yordan ortiq me'yor <laughs> o'ta balandlikda deyapsiz me'yordan ortiq qilib e, e, foydalanish bu ham qoidabuzarlik e, hisoblanadi e, buni endi hozirgi kunda Yeah, aniqlash moslamalari endi xarid qilinish masalalari ko'rilyapti hozirgi kunda d uh -huh. disebni anqlovchi moslamalasmoslamalari agar ular xarid qilingandan keyin bularga chora ko'rish masalasin boshlanadi buni o'zi kelib chiqqani qayerdan mana boshida biza suhbatimiz boshida aytib o'tdik davlat yo'l harakati xavfsizliki xizmatining saytlarida ommaga <coughs> ya'ni jamoatchilikka yo'l harakati qoidalarini chiqishidan oldin bizar qo'yganmiz e, e, fikrlarini olganmiz xalqimizni undan tashqari davlat portallaridan jamoatchilik e, fikri o'rganilgan jamoatchilik fikrini o'rganish vaqtida ko'pgina aholimizni ayrim qatlamlaridan shunaqa nimalar tushganki transport vositalarini kechqurun domlarni oldilariga olib kelib qo'yib e, ikkita uchta yoki to'rttalashib magtafonni baland ovozda qo'yib e, yosh yigitlar ha lezginka o'ynashyapti to'g'ri o'shanaqa qilishyapti shularni choralarini ko'rish masalalarini ko'ringlar degan takliflar ko'p tushganligini inobatga olib bu o'zgartirishlar ham kiritilgan yo'l harakati qoidalari fuqarolarning taklifi asosida kiritilgan band hisoblanadi xalq tomonidan bildirilgan ishonch endi xizmat xodimlariga qo'shimcha vazifa yuklayapti yuqorida mana aziz akam aytyaptilar odamlarni o'zi aytdi bizku mana qo'ydik hozir murod aytib o'tdi yo'l harakati xavfsizlik xizmatini yo'l harakati xavfsizlik xizmati rasmiy sayti bor o'sha yerda yo'l harakati xavfsizlik xizmati telegram kanalida taklif kanal ochdik o'sha kanalga fuqarolarimizdan kelib tushgan barcha takliflar bosqichma bosqich olib o'rganib chiqildi o'sha o'rganib chiqishlar natijasida keyin mana shu amaldagi o'sha yo'l harakat qoidalariga o'zgartirishlar qo'shimchalar kiritilayotgan vaqtda o'sha takliflar inobatga olib turib shu hmm. qo'shimchalar kiritildi muhtaram hamyurt esingizda tuting <türüz> yo'l harakati xavfsizligi xizmati nozirlari sizlarni biron bir faoliyatingizni cheklayotgani yo'q diqqat ham eshitdingiz avtomobilda o'rnatilgan magnitola bor shu yerda o'zi e, tovush moslamalarini sozlaydi o'zini balandligini ma'lum bir miqdorda ushlaydi mana shu ma'lum bir miqdorda ushlagunga qadar bo'lgan ya'ni kim balandligi yigirma olti o'ttiz o'ttiz ikkigacha bo'ladi endi yani, o'ttiz ikkigacha olib bormaysiz chunki o'zi g'urullab ketib qoladi shu o'n sakkiz yigirma yigirma ikkigacha menimcha me'yor bo'ladi o'zingiz esitasiz huzurlanasiz rohatlanasiz cheklov yo'q ammo lekin o'zingizdan tashqari ikkita ko'cha naridagi odam ham, ham sizni musiqangizni eshitadigan bo'lsa tunda ya'niki ikim, yigirma biru nol noldan keyin ancha muncha odamlarga birinchidan noqulaylik tug'dirasiz ikkinchidan kasalxonalar bor uyda bemorlar bor aza bo'lgan ta'ziyali xonadonlar bor iltimos ularni ham o'ylanglar sizni quvonchingiz o'zingizga va atrofingizga xush yoqishi uchun boshqalarning vaziyatiga ham kira olish kerak menimcha bu adolat talabi shunda tartib buzilmaydi noo'rin shartlar paydo bo'ldi endi nima uchun musiqani ham taqiqlash taqiqlanayotgani yo'q bu yerda faqat tizimlashtirilyapti juda baland bo'lib orda oshmasligini belgilab qo'yilyapti qo'ni qo'shniga halaqt bermay deganda xuddi shunday yarim kechasi studiyada hozir amaliyotchilar bor ya'ni kim aynan ko'chada xizmat qiladigan inspektorlar bor yuqorida gapiradtgan gaplarimizni siz amalda tasdiq berishingiz mumkin haqiqatda shunday bormi holatlar kamarni sizni ko'rganda taqadigan musiqani o'ta baland qilib yuradigan ilon izi qilib boshlarini chiqarib qo'llarini chiqarib marhamat assalomu alaykum bizani xizmat hududimiz shu asosan shu chilonzor tumanida bo'ladi chilonzor uchtepa tumanlarida xizmat olib boramiz bu hozirgi to'g'ri fikr bildirishda bizaga ko'p e'tirozlar bo'ladi mahallalardan yoshi katta ayollardan shu arizalar telefon orqali murojaatlar yoki portallar bo'ladi kelib tushadi shu voqea joyiga borganimizda shu yoshlar ayniqsa ko'p qavatli uylar tagida turib olib to'rt ikkita uchta moshinani qo'yib bir biri bilan shu kimni moshinasida ovoz kuchaytirgichi yaxshi ishlashi bo'yicha <laughs> sambufer kimniki qanaqa kuchli kuchaytirib küçü, chiqarishi bo'yicha shu qanaqa ka ishlayapti ha shunaqa holatlar ko'p uchraydi shular qo'yib olib xalqni tinchini buzishadi shu bo'yicha ko'p murojaatlar kelib tushadi ya'ni bular tungi vaqtda ko'p yuzaga keladi keyin shu asosiy ko'chalarda shu yana uh, yoshlarni o'rtasida ko'p bo'ladi poyga o'ynash holatlari ko'p kuzatiladi bu og'ir <laughs> oqibatga olib kelishini bila tushunmaydi yoshlar chunki ko'p internet tarmoqlarida ham kuzatamiz mana o'zi mashinan avtobus ichida o'tirib videoga olgan holatlarda yo'l transport hodisasiga uchragan holatlari manevrlni yaxshi boshqara olmasdan shu yo'l transport hodisalari kelib chiqaradigan sabablar ham ko'p holatlarga duch kelamiz keyin xavfsizlik kamar taqish bo'yicha xavfsizlik kamar taqishi to'xtatayotgan paytingizda yoki sizni e, haydovchi ko'rgan vaqtida hazil kamarni taqishga urinishi yoki taqolmasdan qolgan holatlar ham ko'p duch kelganmiz remen qayerda turganini o'sha olmay ushl to ulgurmaydigan holatlarga ham ko'p uchraymiz shunda biza haydovchilarga ko'p shu iltimos qilamiz и taklif beramiz bu avvalo o'zingizni xavfsizligingiz yuzasidan taqishingiz bu sizni xavfsizligingiz uchun bizaga foydasi yo'q biz biza sizni uyingizga shu eson omon yetib borishingizni talab talab qilishimiz mumkin faqat shu narsani taklif qili niyat ham niyat ham shunaqa bo'ladi ko'p holatlarda mana toshkent shaharda misol qilishimiz mumkin aynan chilonzor tumanida transport vositasini mast holatda boshqarish holati aniqlanshadi aynan shu guruh komandir o'zlarini xodimlar tomonidan ko'p aniqlaydigan bular guruh kamanda hisoblanadi to'g'risini aytish kerak uzqroqqa borib to'xtaydi to'g'rimi mustam aka shu haqida ham yu metr ikki yuz metr uzoqlikka borib to'xtatishadi to'xtab biza inspektor xodim borguncha rular almashib olishadi shunaqa holatlarga ham ko'p duch kelganmiz bu chunki to'xtatayotganda baribir odam ko'radiku kiyimi boshqacha bo'lishi mumkin oq kiyimda o'tirgan odam bo'lovchi tomonga o'tib oladi borayotganingizda bir birini stiga yopishib qolgan holatlarga am ko'p duch kelganmiz bo'ladi o'adiyat ko' bo'lgan unaao keyin qrhilik qilishi hujjat yoki bermasliki yoki to'xtamasdan qonun talab yo'l patrulbo dilshod aka qonuniy talab to'xtatadi yo'l patrul xizmati xodimi uzoqroqqa borib to'xtaydi yoniga borib yaqinlashadii endi o'zini tanishtiraman desa ayrim haydovchilar bor voqea joyidan qochishga urinishadi keyin shunaqa holatlar ham bor ko'p guvoh bo'lmoqdamiz ana shu nega kerak baribir hozir raqamli hamma narsani topish mumkinku lekin bu muqarrar jazodan qochib qutulish shuni aytyapmanda bu baribir jazo bor chora ko'riladi o'ziga to'g'ri bo'lsa to'xtab hujjat ko'rsatadi siz ortiqcha narsa so'ramaysizku hujjatlar joyida bo'lsa spirtli ichimlik iste'mol qilinmagan bo'lsa oq yo'l tilab jo'natib yuboriladi kunni qorong'i qismida biza shu reydlar uyushtirganmiz sino faralarni o'rnatishi boshqa haydovchilarni qarama qarshi tomondan harakatlanib kelayotgan haydovchilarni ko'zga tushishi uni xalaqit qilishi harakat ishtirokchilariga xalaqit qilishi bu bu bo'yicha ancha ishlar qilinyapti bu bo'yicha jarimalar qo'llanilib avtoulovni o'sha ksino faralari yechib olib joyida dalolatnoma bilan yechib olinib avtolov jarima maydonga qo'yilishi bilan jazo ko'rilyapti bitta narsa borda qarang o'zi ishlab chiqaruvchi ksino fara qo'ygan bo'lsa shu ko'pgina avtomobillarda hozir bugungi kunda bor bizn zavod tarafidan ishlab chiqarilgan faralarda konstruksiyasi bo'yicha o'sha ksinon faraga mo'ljallangan qarama qarshidan ter kelayotgan yoki oldinda ketayotgan transport vositasi haydovchisiga xavf tug'dirmaydigan darajada baland yoritmaydi agarda shu ishlab chiqaruvchi zavod tarafidan oddiy lampa qo'yilish ko'zda tutilgan faralarga ksino fara qo'yilgandan keyin u yoritgichlar shunaqa joylashtirilganki qarama qarshidan kelayotgan transport vositasi uchun haydovchi uchun e, ko'rinishni cheklab qo'yadi oldinda ketayotgan transport vositasini haydovchisiga orqani ko'rsatuvchi ko'zgular orqali xavf tug'diradi <laughs> u, u yo'lni ko'rib ulgurguncha yo'l transport hodisasi yoki oldinda ketayotgan devorga yoki to'siqqa yoki piyodai urib ketish xavfi yuqori bo'ladi savol anvar <laughs> aka <laughs> ikkalavinglarga <laughs> shunday bir dtp bo'ldi ya'nikim yo'l harakati xavfsizligi e, qoidasi e, buzildi avariya bo'ldi va ma'lum bo'ldiki sodir etgan avtomoo transport vositasida tusi o'zgartirilgan misol uchun chiroqlar e, ya'nikim ksinon farlar o'rnatilgan shu orqali sodir bo'ldi aniqlash oson kechadimi shuni aynan shu deb bo'lganligini isbot qilib berish tergov jarayonlarida yok tergovga qadar tekshiruv jarayonlarida haydovchilarni o'zlari ma'lum qilishadi mana shu qarama qarshi yo'nalishdan kelayotganda transport svet chirog'i mani ko'zimni qamashtirdi shu natijasida man o'shani ko'rmay qoldim degan narsa bo'ladi <laughs> vaholanki <gülüyor> vaholanki yo'l harakati qoidalarini birinchi tomonga uni ko'zni yoritadigan o'sha nima deydi qamashtiruvchi chicroqlarni o'rnatishi taqiqlanadi unga nisbatan chorasi bor ikkinchi haydovchi ham yo'l harakati qoidasi bo'yicha bunaqa holatda yo'nalishini o'zgarmasdan to'g'ri tormozlan to'xtatsh shart deb belgilangan bunga ham amal qilib ketishlari kerak qo'shimcha qilaman Uh, trans, yo'l transport hodisasidan keyin transport vositasi avtotexnik ekspertiza qilinadi avtotexnik ekspertiza davomida har qanaqa yo'l harakati qoidalariga zid ravishda o'sha uchinchi ilovada ko'zda tutilgandek transport vositasi qayta jihozlangan bo'lib shu jihozlanish uh, sababli yo'l transport hodisasi kelib chiqqan bo'lsa o'shanga nisbatan uh, javobgarlikka tortiladi buni surishtiruvchi tomonidan yoki tergovchi tomonidan aniqlanadi rahmat kattakon asosiy maqsadimiz shu uh, fuqarolarimiz yo'l harakati ishtirokchilari uchun qulay sharoit yaratish harakat xavfsizligini ta'minlash yo'l transport hodisalarini oldini olish shuning uchun men fuqarolarga uh, mana shu xalqimizga bir murojaat qilardimki agar yo'l harakati qoidalariga rioya qilsak oddiy yo'l harakati qoidalari masalan maktabga borayotganda ham o'rgatardi u paytlari bunaqangi texnikalar rivojlanmagan edi yo'lda kesib o'tayotgan payting birinchi chap tarafga qaragin o'rtaga borda keyin o'ng tarafga qarab keyin yo'lni kesib o't oddiy narsa mana shuni farzandlarimizga yoshligidan singdirsak yo'l harakati qoidalariga itoatkor bo'ladi buning pirovard natijasi yo'l transport hodisalarini oldini oladi xalqimiz farovon bo'ladi rahmat eng asosiysi bugun ijtimoiy tarmoqlarda ko'pgina savollar kelib chiqayotganligi bor gap misol uchun qanday tasvirlarni qayerga joylashtirish tusi o'zgartirilgan oynalar bo'yicha qandaydir yengilliklar bo'ladimi deb to'g'ri bu savollar o'rtaga tashlanishi tabiiy hol jamiyat bor ekan albatta har bitta masala muhokama qilinishi va unga yechim topilishi darkor va shunday bo'lyapti ham lekin hamma vakolat o'z navbatida yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga ham taalluqli emas bu boshqa vazirlik va idoralar bilan birgalikda hammaslaklikda hal qilinadigan narsa mana shuni esdan chiqarmaslik kerak yuqorida siz savol bermoqchisiz bilaman juda ko'p savollar bisyor bo'lishi ham mumkin uni ham anglayman lekin barcha narsa bosqichma bosqich amalga oshirilayotganligini unutmasangiz bo'ldi eng asosiysi hozir mana ko'zlari quvnab ko'zlari yashnab turgan kelajak umidlari o'tirishibdi studiyamizda bularning barchasi bo'lajak yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga ishga kirishishga birinchidan nomzod ikkinchidan ishtiyoq uchinchidan harakat bor siz ham biz ham o'zimizga savol berib ko'raylik mana umidli yoshlar o'tiribdi tizim xodimlari bularning barchasi sizu bizni xavfsizligimizga xizmat qilishga shay lekin biz shuni o'zimiz oqlay olyapmizmi qaysiki ertalab duo olib chiqqan paytda mushtpar onamiz mehribon otamiz aziz rafiqamiz jondek shirin farzandlarimiz ko'z oldimizdan o'tarmikan tezlikni oshirayotgan paytda qonunga itoat qilmayotgan paytda aqalli shular ko'z oldimizga kelsin qonun esa itoat etilgani bilan kuchli ekanligini esdan chiqarmaslik lozim sog' omon bo'ling u